Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Biz ayni paytda Denov tumanidagi Xolchayon arxeologik obyektidamiz. Shu o'rinda ta'kidlash kerak, yurtimizdagi muzeylarning aksariyat asor atiqalari xuddi mana shu yerdan topilgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu bejiz emas, chunki bu yerning tarixi o'ziga xos. Biz aynan shu mavzuda suhbatlashamiz. Demak, suhbatdoshim tarix fanlar nomzodi arxeolog To'xtash Annayev bo'ladilar. Domla, umuman Xolchayon arxeologik obyekti tarixi haqida nimalar aytishingiz mumkin bizga? Umuman, nima uchun bu yer Xolchayon deb ataladi? Xolchayon yodgorligi nafaqat O'zbekiston tarixida, balki qadimgi Sharq tarixida juda muhim o'rin tutgan arxeologik yodgorligimizdan biri hisoblanadi. Bu yodgorlikda fanga ma'lum bo'lishi 1959-yildan boshlangan. Mana shu 1959-yilda tasodifan shu yer ishlari, qishloq xo'jalik ishlari tufayli mana shu hududda haykalning bo'laklari topilgan va mana shu keyin shu joyda hozir marhuma olima O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi akademigi Galina Anatoliyevna Pugachenko boshchiligida 1959-yilda O'zbekiston san'atshunoslik ekspeditsiyasi mana shu hududlarda arxeolog qazi ishlarini olib borgan. Bu hozir Xolchayon umumiy nomda aytiladi, o'zini tarkibiga qator yodgorliklarni qamrab oladi. Shu jumladan o'sha mashhur qismlar bu Xonaqa tepa deb atalgan. Bundan shimoliy g'arbiy tarafda 800 metrlar chamasi o'sha qoldig'i o'shanda bo'lgan 59-yilda. Keyin Qorabog' tepa mana bu turgan joyimiz va unga tutash inshootlar. Mana bularni hammasi yagona umumiy nomda arxeologiya fanida Xolchayon deb ataladi. Endi Xolchayon etimologiyasiga, ma'nosiga kelib chiqmoqchi bo'lsak, o'sha 59-yilda Galina Anatoliyevna Pugachenkova bu atamani Chiyonga taqlid qilganda Xolachiyon tarzida izohlagan. Lekin keyingi o'sha yozma manbalarga e'tibor beradigan bo'lsak, keyin arxeolog tadqiqotlarining o'zi, shu jumladan numizmatika manbalari ilk o'r ta'sirlarga oid mana bularni barchasini tahlili shundan dalolat beradiki, bu joyda ilk o'rta asrlarda eftalitlar siyosiy uyushmasiga kirgan Xalaj qabilasi istiqomat qilgan ekan, shu jumladan Chog'oniyonda ham. Mana shulardan kelib chiqib, mana bu joy Xolachiyon emas, balki Xolachon Xalajlar yurti, Xalajlar o'rnashgan joy degan ma'noni anglatadi. Bu to'g'rida men ham yozganman. Keyin G'aybulla Boboyorov singari tarixchilarimiz ham murojaat qildi. Shamsiddin Kamoliddin ham mana shu izoh ko'pincha mana shunday talqin tarixiy haqiqatga yaqin bo'lib, bevosita Xalajlar joylashgan yurt, Xalajlar yurti degan ma'noni bildiradi. Ta'kidlash kerak, Xolchayon Yunon, Baktriya va Kushonlar davri madaniyatiga oid yodgorliklar majmuasidir. U bir necha tepalik, ya'ni Xonaqoq tepa, Qorabog' tepa, Maslahat tepa kabi qadimiy xarobalardan iborat. Hududda istiqom, kanal, bog', saroy, turli binolar qoldig'i mavjud. Yaqinda bu yerdan eramizning 1-2 asrga taalluqli bo'lgan oid bo'lgan xum ham topildi, to'g'rimi? To'g'ri. Aynan bu yerda topilishi ham bejiz emas. Mana shu hududdan topilgan, mana shu an. Shu atroflardan. Ha. U qanday o'rganilyapti? Shu haqda ham bir. Bu yerda mana ko'rib o'tiribmiz, bu birgina qolgan qism. Mana Qorabog' tepani o'zi yoki bo'lmasa hozir Xolchayon qabristoniga bundan hozir aytib o'tdim 800 metr shimoliy g'arbda joylashgan mana shu hududni o'zi juda katta maydon bo'lgan. Hattoki Boris Yakovlevich Stavitskiy bevosita Kushanlar tarixi bilan bir umr shug'ullangan Moskvalik arxeolog olib bu joyni shahar vohayam deb atagan. Agar
Hakikaten bir joydan 800 metre uzaklıkta joylashgan Xolchayon qabristonidagi o'sha devorni qoldiqlari boshqalari yagona bu bilan Qorabog' tepa bilan yagona bir inshootni tashkil qilgan bo'lsa, unda kamida bu joyda 100 gektardan oshiq qadimgi o'sha shaharsimon shaharmonan bir inshootni mavjudligini biz kuzatamiz. Unda Qorabog' tepa uni arkalosi bo'ladi. Va shaharda atrof shaharda ichki qismi bo'ladi. Hozirgi shu jumladan alohida arxeologik ashyoviy manbalar topiladigan va Xonaqo tepa o'sha Xolchayon saroyi bevosita mana shu shaharda hokimlari istiqomat qilgan yoki ular bilan bevosita bog'liq bo'lgan saroy hisoblanadi. Bu yer to'liq o'rganilmadi hali, to'g'rimi? Yo'q, masalan 1959-yilda arxeolog qazuv ishlari boshlangan bo'lsa, 1960-yillarda o'sha faqat Xonaqo tepa qazildi. Qisman Qorabog' tepada biz o'sha davriy taraqqiyotni anglash maqsadida, o'rganish maqsadida o'shanday xandaklar qozamiz, shurflar deymiz bu arxeologiya fanida. Mana shular asosida asosiy taraqqiyot bosqichlari aniqlandi. Mana shu asosda Galinanto Bugenchekova 1966-yilda Xolchayon degan kitobini yozdilar. Bu kitobda birinchi marotaba Baxtriya badiiy san'ati degan atama kiritildi. Baxtriya badiiy san'ati mavjudligi asoslab berildi. Keyin 71-yilda Xolchayon haykallari degan rus tilida barchasi e'lon qilingan. Mana shu asarlarni e'lon qildi va keyinchalik keyingi tadqiqotlar bevosita bu Bahodir Turg'unov arxeolog olim biz va Kato Kudza bilan birgalikda xususan mana shu turgan joyimizda va bundan quyida janubroqda yana bu Qorabog' tepan tarkibiy qismi umuman Xolchayon yodgorligini mana shu joyda arxeolog qazuv ishlari olib borildi. Yodgorlik 1959-63-yillarda san'atshunoslik institutining Pugachenkova rahbarligidagi arxeologiya san'at ekspeditsiyasi tomonidan o'rganilgan. Pugachenkovaning taxminiga ko'ra, saroy UHG qabilalaridan birining jabusi Geraiga tegishli bo'lgan. Saroy yog'och ustunli ayvon, mehmonxona, podshoh taxti qo'yilgan xona, yo'lak va boshqa qismlardan iborat g'ishtdan ishlangan. Devorlari bo'yalib, naqsh va rasmlar solingan. Sochi silliq taralgan baxtriyalik yigit, uning yaqinda yana bir boshqa etnik guruhga mansub yigit tasvirining qoldiqlari topilgan. Xolchayon devoriy suratlarda uzum bujumi, yaproqlar, ular orasida osilib turgan qandaydir dumaloq mevalar, gullar tasviri o'rin olgan. Bu joyda ham binoni qoldiqlari ochilgan va u joyda ham katta binoni ko'plab ustunlarga, katta-katta yirik-yirik ustunlarga tayanib turgan ayvonni qoldig'i, ehtimolki zalni qoldig'ini ochishga muvaffaq bo'lgan. Va bu joydan har yili hech bir mubolag'asiz o'sha yer ishlari tufayli endi o'zlashtirilib ketilgan, tabiiyki 60-yillardan buyon. Mana shunda juda muhim fan uchun bo'lgan bu san'at namunalari, terrakota haykalchalari yoki mana yaqinda bizga o'sha ma'lum bo'lgan o'sha hunarmandchilik turlaridan biri sopol idishlarni, xumlarni o'sha atrofda bizga aniq bo'lishiga sabab bo'ldi. Tabiiyki bular hamma va har doim Tirmiz arxeologiya muzeyi va umuman viloyat madaniy meros yoki bo'lmasa Tirmiz davlat universiteti olimlarini diqqat markazida bunday topilmalar va birdan o'sha e'tibor berilib, imkon darajasida aniqlanib, Tirmiz arxeologiya muzeyiga 5x5 ular olib boriladi. Ana shu arxeologik tadqiqotlar umuman bu shaharni, mana shu qadimiy kentni umuman o'sha tarixiy qadimiy ko'rinishi haqida bir tasavvurlar berdimi? Umuman olganda uni o'sha mudofaa devorlari qanday bo'lganligi, umuman bu yerdagi hujra deymiz yoki majmualar tarkibi haqida bir tasavvur hosil qilish imkonini berdimi? Tabiiyki, mana shu 1959-60-yillarda Xonaqo tepada o'z davri uchun ancha yirik bo'lgan saroy inshooti qozib ochilgan. Bu qismdan o'sha 800-900 metr uzoqlikda shimoliy g'arbda mana shu joyda o'sha Xolchayon saroyini o'zi o'sha dunyoga mashhur haykallarni bergan, haykallarni ma'lum qilgan o'sha inshoot joylashgan. Galina Anatoliyevna Pugachenkovani fikricha
bu dastavval saroy. Mana shu saroyning ochilishi juda muhim. Bu yerdan o'sha saroyni ayvonni bezab, saroy ayvonini, keyin saroy yo'lagini bezab turgan rang-barang bevosita o'sha bo'lajak Kushon davlatiga asos solgan o'sha salovatli sochlari peshonasida peshonavand o'sha tosh singari buni kalsiyoy deformatsiya deymiz. O'sha antropologlar tilida. Mana shunday ko'rinishda ishlangan mag'rur o'sha qarab turgan tomoshabinga yoki yerga ta'sir bergan shaxslarga mag'rur qarab turgandek haykallarni yoki bo'lmasa bevosita ellin dunyosi bilan bog'liq bo'lgan o'sha sahnalarni yoki muzikantlarni yoki bo'lmasa masxarabozlarni tasviri otliqlar jangi bular hammasi o'sha saroyda o'zini ifodasini topgan mana shu haqiqatda o'z davrida juda yirik kashfiyot bo'lib Baxtriyani Surxondaryo viloyati Janubiy Tojikiston Shimoliy Afg'oniston yerlari mana shu o'lkani tarkibiy qismi bo'lgan asosiy qismi bo'lgan mana shu o'lkani tarixiy madaniy o'lkani madaniyatini jahon tarixiga qaytadan namoyon qilinishiga asosiy sababchilardan bitta bo'lgan topilma hisoblanadi. Bu joyda o'zida 3-4 mavsumda arxeolog qazuv ishlari olib borildi. Bu yerda marhum yaponiyalik professor Kato Kudzo bilan hamkorlikda bu yerda o'sha mana hozir bizni sharqiy tomonimizda bu inshoot qoldig'i bu joyda katta ilk o'rta asrga oid mahobatli bitta binoni qoldig'i ochilgan bo'lsa bundan 1-300 metrlar chamasi janubda yana ayvonli ustunlarga tayanib turgan ayvonni katta qismi va ehtimolki zalni bir qismi ochilib bu yerda o'sha talay o'nga yaqin juda katta mahobatli oq toshdan yasalgan ustunda tagi kursilarni topishga muvaffaq bo'ldik. Bunday ustunda tagi kursilari katta ayvonlarni bezab turgan yoki bo'lmasa katta zallarni bezab turgan. Bular hozir Denov shahrida tashkil etiladigan Chaxoniyon tarixi madaniyati muzeyi o'sha Said Otaliq madrasasi manbaida mana shunday muzey tashkil etilyapti bevosita hukumat tomonidan. Mana shu muzeyni olib borilib, belgilangan joyga o'rnatilib, taqdim qilinyapti. Mana ko'rib turganingizdek, Tirmiz arxeologiya muzeyi zallarining birida bevosita Kushon podshohligi davri tarixi madaniyatiga bag'ishlangan ko'rgazma qismda bevosita mana Xolchayon saroyining maketi joy olgan oldingi o'rinda 6 ustunli ayvon, ayvondan keyin ikki yon tomonga yo'laklar ketgan, o'rtada markaziy xona, mana shuni ayvonda va aylanma yo'laklarni o'sha qadimda eramizning 1-asrda bezab turgan bevosita Geray sanab urug'ini vakillari yoki bo'lmasa bevosita o'sha davrda mabudlari qaysidir ma'noda ellinlashgan, ellin dunyosiga xos bo'lgan o'zini xususiyatlarini saqlab qolgan jangchilar tasviri, otliq qo'shinni, otliq askarlarni, navkarlarni bir-biri bilan jang jarayoni, otlarni tasviri, masxaraboz va musiqachilarni tasviri aynan mana shu Xolchayon saroyidan o'zining ifodasini topdi. Bu juda qadimgi o'rta Osiyoni ananasiga borib taqaladi o'sha mahalliy sharoitdan. Tabiiyki keyin tepa qismi o'sha yassi yopilgan va tepa qismi, tom qismi va peshtoqlari, tomni chekkalari mana biz merlon deymiz, o'sha terrakota shakllar aynan mana shu uslubda o'sha qadimda 1-asrda mana shu saroyda shunday ko'rinishda uni chekka qismlarida, tomini chekka qismlarida ishlangan va o'rnatilgan. Tarixda ma'lumki, eramizdan avvalgi 4-asrning oxirgi choragida, 4-choragida bu joyda hukmronlik qilgan Yunon Baxtriya davlati
O'rta Osiyoning shimoliy hududlarida istiqomat qilgan ko'chmanchi chorvador davlat deydi bu Xitoy manbalarida bularni. Mana shu ko'chmanchi chorvador davlatni aholisini bu joyga migratsiyasi kirib kelishi oqibatida batamon barham topadi. Ana shunda o'sha Xitoy manbalariga, yozma manbalariga, ayniqsa bu bevosita Chizansan degan xon saroyini elchisi nomimdan bog'liq uni kelishi tafsilotlari mana shu joyda aytadilar. Bu yuejilar Yunon Baxtriyaga yoki Baxtriyaga Dasiya deydi Xitoy tilida zarba berdilar deydi va o'zlarini deydi qarorgohini deydi Guyshu daryosi, hozirgi zamonaviy Amudaryoni Xitoy tilida o'qilishi, u qadimgi Kivayam deb o'qilar ekan. O'sha Xitoyshunos olimlarimizning fikriga ko'ra, mana shu Guyshu daryosidan deydi shimoliy tarafda qurdilar deydi. Shu kabi yozma manbalarga e'tibor bersak, keyin o'sha Xolchayon saroyida topilgan o'sha bu shahzodani yoki bo'lmasa Geray urug'i deymiz, o'sha kushonlarni bitta urug'i keyinchalik Kushon davlatiga asos solgan 1-asrga kelib Kujoylakatis tomonidan mana shularni portretiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu joylardagi haykaltaroshlik bevosita shahzodalar qisimosini tasvirlangan haykaltaroshlik namunalari Oltoy tog'larida azali o'sha turkiy dunyoning asosiy makoni hisoblangan o'sha hududlarda topilgan doimiy muzliklar deymiz, o'sha Noin Ula deydi, Pazriq deydi, mana shu qabrlarda topilgan gilamlarda tasvirlangan hukmdorlarni aynan o'zi o'sha mo'ylovli tik mag'rur qarab turgan shaxslar ifoda etilgan gilamlar u yerda topilgan va bevosita keyin uni biz eramizdan avvalgi 4-asrga oid deb hisoblaymiz va bu haykallar eramizdan avvalgi Pugachenko fikricha 1-asr, bir guruh olimlarning fikricha eramizda 1-asr mana shu haykaltaroshlik namunalari gilamlarda bitadigan suratlar aynan bitta xalqni tasvirlaydi va bevosita kushanlarni ham kelib chiqishini biz o'sha Xitoy manbalarida ta'kidlangan katta yuejilar bilan bog'laymiz. Bu jarayon eramizdan avvalgi 1040-1030 yillarda ularning migratsiyasi tufayli janubga tomon sodir bo'lgan va barham beradi bular. Keyin 5 ta deydi katta urug'ga bo'linib deydi bular yashay boshlaydi deydi Xitoy manbalaridan kelib chiqdi. Keyinchalik o'sha Galinanto Fugachenko va boshqalarning fikricha mana shu 5 ta urug'ni vakili 1-asrga kelib eramizda Kujulakatvis Baxtriyada keyingi tadqiqotlarga ko'ra Gandxarada ham 2 ta tarixiy madaniy o'lkada 5 ta katta o'sha qabilani birlashtirib yuji qabilalarni birlashtirib yagona deydi Kushan davlatiga deydi asos soldi. O'sha qisqa bu o'sha tarixiy manbalarni sharhi bo'lsa, ana endi o'sha Pugachenko va fikricha aksariyat olimlarning fikricha Xolchayon dastavval saroy o'sha bo'lajak Kushon hukmdorlarini siymosini tasvirlagan saroy bo'lsa, keyinchalik bu joy ajdodlari ota bobolarining ruhiga bag'ishlangan ibodatxonaga aylangan. Mana shunday o'ziga xos bir jarayonlar bilan bog'liq Xolchayon mana bu qadimiy tepalik tabiiy tepalik bo'lganmi qadimda? Barchasi bu inshoot bosqichma bosqich qurilib shu darajaga kelgan. Masalan, yerda sahnidan hozir qariyb bir 10 metr balandda turgan bo'lsak, biz eng baland qismini hisobga olsak, bu asrlar davomida mana shunday shakllanib kelgan inshoot. Xarobalar ustida turibmiz. Ha, biz xarobalar ustidamiz. Bu bosqichma bosqich mana marhamat. Mana bu devor qoldiqlari. Mana shu yerda arablar davrini bevosita arablarni Chog'oniyonga kirib kelish davri bilan bog'liq bo'lgan qatlamlar mana bu tepa qismi. Madaniy qatlam. Mana hammasi madaniy qatlam. Pastida arxitektura juda o'ziga xos. Mana shu turgan qismda juda bir murakkab devorlar
bo'lak bo'lak qilib ilk o'rta asrda o'sha arablar kelishi oldin o'sha bo'lak bo'lak maxsus konstruktorlar yordamida taxtalar yordamida paxsa qurilgan. Taxtalar chiqqan ha deydi. Yo'q, taxtaning qoldig'i yo'q, lekin biz shu juda silliq ishlangan. Hattoki o'sha lineykada qo'ysangiz ham to'g'ri chiqadi. O'shanday qilib u keyingi hozir yangi tadqiqotlarga ko'ra bu maxsus konstruksiyalar qilar ekan. Masalan 1 metr balandligi, qalinligi 60-80 santimetr bu o'sha qolib qilinadi va qolibning ichida qolib keyin taxtalari bir-biri bilan simlar yordamida biriktiriladi. Ana undan keyin ichiga paxsa to'ldirib chiqarilar ekan. Ana hisob kitob qilib o'tiradi. Ha, tabiiyki. Ana shunda juda silliq, shunda silliq chiqqan. Lineykani qo'ysangiz ham o'sha to'g'ri chiqadi. Mana shunda, mana shunday biz devorlarni bu yerda mavjudligini kuzatamiz. Hozir bu xona ichidami yo'q? Bu menimcha mana bu qism yuza qismi bo'lsa kerak. Mana bu yerda juda katta arablar davri inshooti bor. Endi bu darajada bo'lgani 1959-60 yillarda keyin 1967 yılda kısmen Bahadır Aziz Turgun tomonidan kazışmalar o'tkazilgan ve keyingi 2012 yıldan keyingi kazılmalar. Quvurlarni o'rni bor. Boyaki aytganimdek, davrma-davr, alohida bir ma'lum davrda, masalan Kushon davrida alohida inshoot bir darajadagi, keyin ustidan o'sha Kushon davri inshooti 5-8 asr inshootini asosi bo'lib xizmat qilgan fundamenti va shu darajada yuqoriga ko'tarilib bergan qatlamlari qalinligi. Demak, yangilanib boravergan. Ha, tabiiyki. Bosqichki devorlar turib, bosqichma-bosqich masalan, ha, ketavergan mana shunday qurilish. Mana shunday bir uzoq davrni boshdan kechirgan ekan. Qarib masalan, mana shu yerda agar biz o'sha Nariket hududida topilgan ustunli takkuslarni aloqa qiladigan bo'lsak, kamida 1-chi asr. 1-chi asr bo'lsa, 1-chi asr. Mana endi arablar bosqini arablar tomonidan Chag'aniyon deganlarning 704 yilda oralig'ida bo'lsa, 704 yildan keyin to 721 gacha. Bu 700 yil kamida 700 yil davomida masalan qurilishda bosqichma-bosqich absolyut sanaga ko'ra biz davom etganini kuzatamiz. Juda ham yaxshi. Endi domla mana qazishma ishlari natijasida ko'p narsa topilibdi bu yerdan, ha? Juda. Odatda arxeologiyada ochilgan joy yopib qo'yilish kerak. Ko'ryapsizki, bu yerda ochiq holatda turibdi. Mana bu ham xonami. Mana nega yopib qo'yilmagan? Shu narsa qiziqtiryapti. Umuman o'sha sovet davriga e'tibor beradigan bo'lsak, bu bir tuzumni yomonlash emas, umuman xususiyatlardan bittasi katta kashfiyotlarga alohida e'tibor berilgan. Masalan, xolchayon mablag'lar ajratilgan. Yoki dalvazinda tadqiqotlari keyin taqdiri o'ylanmagan. Keyin nima bo'ladi? Keyin bu masalan ajratilyapti. Haqiqatda ishlaridek, oylab ishlaridek. Lekin qaysidir ma'noda qaysidir arxeolog guruhlar masalan bitta inshootni tuprog'ini ikkinchisiga to'kkan, shu tariqa hozir saqlab qo'yganmiz ba'zi bir yodgorliklarimizni. Lekin o'sha mustaqillikka qadar amalda mana shu yodgorliklarimizni umuman o'ziga xos bir tendensiya bo'lganda, butun bir sovet dunyosiga xos bo'lgan munosabat taqdiriga e'tibor berilmagan. Shovshuvli jahonga jar soladigan kashfiyotlar bo'lgan. Lekin e'tibor bo'lmagan. Mana shunga shu saqlash masalasi. Qachon o'zi ochildi? Masalan 1959-60 yil. Shundan beri yotibdi. Shundan beri yotibdi. Masalan, keyingi 2012 yilda ham kamchiliklar amalga oshirilgan. Bu yerda mana ayniqsa narigi qismlarda ochilgan ko'milmagan masalan. Vaholanki bu yerda tarixchilar siz kabi tarixchilar buyuk tarix deb aytadi. Buyuk bir tabiiyki. Tabiiyki. Jahon qol qoladigan darajada. To'ppa-to. Bunday qarash kerak emas. Ha, hozirgi mana eng asosiy talablarimizdan bittasi bu obida o'rganildimi? Imkon darajasida masalan o'rganishga mablag' topdikmi, uni o'sha hech bo'lmasa ma'lum bir qismini ko'mish masalasi yoki barcha qazib ochilgan joyda saqlab qolish choralarini ko'rish eng muhim vazifa va mas'uliyat hisoblanadi. Mana shu keyingi yillarda, ayniqsa oxirgi 10 yillarda bunga
arxeologiya yodgorligini taqdiriga alohida mana shunday e'tiborli bo'lyapti. Endi bir kuzatuvchi sifatida so'ramoqchi edim men bu mana bu devor qoldiqlari deb hisoblaymiz, to'g'rimi? Ha, mana bu tagida. Oraliqda qora qatlamni ham ko'ryapmiz. Qora qatlam bu qanday? Bu kuyuk qatlammi yoki bu qorishmami? Bu masalan, ha, ko'rdim. Ana solishtiramiz. Mana bunga e'tibor beramiz. Mana bu juda mustahkam ehtimol bu ko'shk deymiz, elektr ta'sirida keng tarqalgan o'shani bir yuza qismi. Mana bu tepasi pastdan tepasigacha. Bu tabiiyki bu qism atrofiga o'na. Ana shunda mana hozir kul qatlamlar dedingiz-ku siz. O'sha gorizontal ketyapti. Ya'ni bir yo'nalishda ketyapti. Bir chiziqda. Bir chiziqda, katta rahmat. Mana shu bu yerda yashagan o'sha oxirgi davrlarda yashagan o'sha ko'shda yashaganlarni o'sha kundalik turmushida hosil bo'lgan chiqindilar. Asta sekin taylangan. Yo'q bo'lmasa bu haqiqatda tashlandi holga keldimi? Yangi qurilgan joydagi o'sha chiqindilar to'kilib tekislangan. Mana shu tarixi. Yo'q bo'lmasa bir mana shu qatlamning o'zida bir kamida bir 60-70 yillik bir hayotni namunasi bor. Tabiiyki, har bir o'sha qurilish bosqichi ma'lum bir tarixiy, ma'lum bir yillarni o'z ichiga oladi. Tabiiyki, unda ma'lum bir tarixiy davrga oid yillarga oid ashyoviy manbalar ham mavjud. Tangalardan tortib kulolchilik buyumlariga qadar. Bugun xarobaga aylangan ushbu kent o'z davrining eng betakror shaharlaridan biri bo'lgan. Mutaxassis aytgandek, binolar haykallar bilan bezatilgan. Ular yelimga tabiiy bo'yoqlar aralashtirilib ishlangan. Ayol va erkaklarning qiyofalari, sovut kiygan jangchilar, suhbatlashayotgan hukmdor, jang lavhasi mahorat bilan ishlangan. Xolchayonda juda ko'p arxeologik ashyolar, qum, tog'ora, ko'za, sopol idishlar, xanjar, qilich, taqinchoqlar, tanga pullar topilgan. Bu yerda hayot milodiy 3 asr boshigacha davom etganligi haqida osude va bir tangalari guvohlik beradi. Yana qayta-qayta bunga murojaat qilamiz. Tabiiyki, har yili yangidan yangi ma'lumotlar kelib chiqyapti. Mana hozir yangi bizni o'sha O'zbekiston Xitoy olimlari bilan hamkorligimiz tufayli o'sha Xalchayon tepa qabristonida chamasi biz qadimgi devor izini topdik. U joyda madaniy qatlam eramizdan avvalgi 6-4 asrga oid. Agar mana shunday shu narsa bevosita uni devorini qoldig'i bo'lsa, biz bu joyda qariyb 100 gektardan oshiq qadimgi aholi manzili, qolaversa shahar monand bir o'ziga xos inshootda mavjudligini kuzatamiz. Mana bularni asta-sekin o'sha solishtirishimiz va o'sha Galnaton Pugachenkova tadqiqotlaridan ham bo'y 1960 yillarda bu joydagi o'sha Xonaqa tepani quyi, Qorabog' tepani quyi qatlamlarida ayniqsa Xonaqa tepani eramizdan avvalgi 4 asrda ashyoviy manbalari bor. Bu Makedoniya Aleksandrida O'rta Osiyo 2 daryo oralig'iga yurishiga qadar bo'lgan davrda. Mana bularni hozir barchasi bizga bu joyda haqiqatda azaldan qulay bo'lganligi bois o'zlashtirilganligi, katta yuyejilar kirib kelishiga qadar bu joyda o'zini bir mulklardan biri sifatiga aylantirib shaharni kengaytirishlariga qadar bu joyda ham aholi manzili bo'lganligidan dalolat beradi. Bizni yangi ma'lumotlarimizga ko'ra, agar o'sha yangi aniqlangan 100 metrlikga yaqin inshoot qoldig'i bu devor qoldig'i bo'lsa, bu eramizdan avvalgi 6-4 asrlarda mana shu vohada bir o'ziga xos markaz shakllanganini kuzatamiz. Bu inshootni qayta yana jonlanishi, umum davlat ahamiyatiga ega bo'lgan inshootlarni paydo bo'lish bu yosda yo'jilarni bu yerga kelib eramizdan avvalgi 2 asrda oxiri, eramizdan avvalgi 1 asrlarda o'rnashishi va butun Kushon podshohligi davrida ravnoq topishi bu joyda va keyingi bevosita madaniy qatlamlarni aksariyati bu Chog'oniyonda bu hudud Chog'oniyon deyilgan ilk o'rta asrda Chog'oniyonni arablar tomonidan egallanishi, istilo qilinishi davri bo'lsa, Xolchayonda tepa qismlarida
Mo'g'ullar bosqini davri ashyoviy manbalari qabrlari topilgan. Asosiy Xolchayon hududini aholi manzili bo'lib mavjud bo'lishi eramizdan avvalgi 6-4 asrlardan 7-8 asrlarga qadar davom etgan. Keyin ba'zi bir joylari o'sha Mo'g'ullar bosqini davrida qabriston sifatida mavjud bo'lgan. Juda ham yaxshi, mana biz bu yerda ko'ryapmiz, bo'lganda obyekt, arxeologik obyekt qandaydir qarovsiz holda yotgandayda. Tabiiyki, punktda yashash manziliga juda ham yaqin joy, atrofi shundoqqina yaqin, lekin o'ralmaganda. Bu ham bugungi kunda bir zarurat, to'g'ri emasmi? Mana shu muhofazaga olish masalasi. Avvalambor, men imkoniyatdan foydalanib yana bir marta O'zbekiston tarixiy kanaliga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mana shu ko'rsatuvlarimizda menimcha bir necha barobar efirga uzatildi, tomoshabinlarga taqdim qilindi, uni ahamiyati ko'rsatib berildi. Ana shundan so'ng bu joydagi katta o'sha tozalash ishlari, uni tartibga keltirish ishlari amalga oshirildi mahalliy hokimiyat tomonidan. Endi kelgusidagi vazifalardan bittasi mana shu endi yo'qotib bo'ldik, yo'qotganimizda mana shu katta bir qismni haqiqatan O'zbekiston tarixi uchun juda muhim o'rin tutgan. Negaki Kushon davlati qanimga O'zbekiston davlatchiligi tarixida imperiya bosqichi hisoblanadi. Imperiya davrini boshlab bergan. U aynan 1-3 asrlarda eramizda qadimgi dunyoda 4 katta ulkan imperiya bo'lgan. Bitta g'arbda bu Rim imperiyasi, undan berida sharqda Parfiya davlati, mana bu Markaziy Osiyoda uni katta qismini o'zining tarkibiga birlashtirgan Kushon davlati bo'lsa, sharqda Xan Xitoy. Mana shu bilan bir qatorda turgan imperiyani eng dastlabki o'sha davlatchilikka yuz tutgan payti Yunonlar hukmronligini batamom chek qo'ygan va Markaziy Osiyoga xos bo'lgan madaniyatni, davlat boshqaruvini joriy qilgan davlat bilan bog'liq bo'lgan yodgorlik. Mana shu davlatni davlat darajasiga ko'tarilishda bosqich bo'lgan bir inshoot. Buni albatta yanada e'tiborli kuchaytirishimiz kerak, qaytadan tartibga keltirib saqlash, konservatsiya qilish, qolaversa muzeylashtirish masalasini ko'ndalang qilib qo'ysak, asta-sekin amalga oshirsak, nur ustiga ala nur bo'ladi. Qimmatli ma'lumotlar uchun sizga katta rahmat. Suhbat davomida Xolchayon arxeologik obyekti tarixi haqida yetarlicha tushuncha tasavvurga ega bo'ldik. Yana bir bor tashakkur. Qadrli teletomoshabinlar, shu nuqtada Denov tumanidagi Xolchayon arxeologik obyekti tarixiga bag'ishlangan ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Ko'rsatuv davomida ushbu tarixiy hudud haqida yetarlicha tushunchaga, ma'lumotlarga ega bo'ldingiz degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Ushbu hududda, ya'ni Surxondaryo viloyatida shunga o'xshash tarixiy obyektlar juda ham ko'p. Demakki, yana ko'hna manzillarda ko'rishguncha omon bo'ling.